Tojikiston rasmiylari hozircha Liverpool bozorida tojik paxta tolasini sotish muammo bo'lmayotganini aytmoqdalar. Tojik standart paxtani nazorat qilish davlat boshqarmasi boshlig'i Qurbonali Alimardonovning ma'lum qilishicha, bozorda paxta narxi, jumladan tojik paxtasining narxi ham tez-tez o'zgaradi. Ammo bu o'zbek paxtasining g'arbliklar tomonidan boykot qilingani bilan bog'liq emas. Bu faqat xaridor va sotuvchiga bog'liq xolos. Bozorda narx har kuni o'zgarib turibdi. Ba'zida qimmat, ba'zida arzon sotilyapti paxtamiz, deydi Qurbonali Alimardonov. Avvalroq ayrim axborot vositalari Liverpool birjasida Markaziy Osiyo, jumladan Tojikiston paxtasiga narx belgilanmayotgani va natijada xaridorlar narxning noma'lumligi sababli paxta sotib olmayotganlarini yozgandi. Aytilishicha, bunga mintaqa ayrim respublikalarda paxta yig'im-terimida bolalar majburiy mehnatidan foydalanayotganlik ana shunday qaror qabul qilinishiga sabab bo'lgan. Tojikiston hukumatiga yaqin bo'lgan va ismi sir qolishini so'ragan manbaning aytishicha, Markaziy Osiyo mamlakatlari, jumladan O'zbekiston paxta ning 60 oshiq g'arb shirkatlari tomonidan boykot qilinishi tojik paxtasi bozoriga ham salbiy ta'sir qilgan. Manbaga ko'ra, garchi e'tirozlar asosan O'zbekistonga tegishli bo'lsa-da, tojik paxtasi O'zbek paxtasi indeksi bilan sotilayotgani sababli ham xaridorini topolmayotir. Tojikiston hukumat mulozimi Qurbonali Alimardonov ham tojik paxtasi yagona indeks asosida jahon bozoriga olib chiqilayotganiga oid ma'lumotni tasdiqladi. Ammo o'z mamlakatida paxta terimida bolalar mehnati ixtiyoriy ekanini bildirdi. Eslatsak, joriy yil yozida Xalqaro Mehnat Tashkilotining Tojikistondagi vakolatxonasi tojik paxtasining 40%ini bolalar terib berishini e'lon qilgandi. Mazkur tashkilot ekspertlariga ko'ra, har yili paxta yig'im terimi uchun tojikistonlik o'quvchilarning taxminan 70% jalb etiladi. Xalqaro Mehnat Tashkiloti mas'ullarining bildirishicha, bunday statistika Tojikiston hukumati noroziligiga sabab bo'lgan. Tashkilot mas'ullari shu kunlarda Xalqaro Mehnat Tashkilotining Tojikistondagi vakolatxonasi va Davlat statistikasi qo'mitasi ekspertlari Tojikiston hukumati talabi bilan bu masala yuzasidan tadqiqot olib borayotganlarini bildirdi. Aytish lozimki, AQSh Mehnat vazirligi o'tgan yili tojik paxtasini bu mamlakatga eksport qilinishi taqiqlangan mahsulotlar ro'yxatiga kiritgandi. Amerika rasmiylari buning sababini Tojikiston hukumati bolalarni paxta dalalarida majburan ishlatayotgani bilan izohlashgan edi. Tojikiston rasmiylari esa hukumat qarori bilan paxtachilik sohasida majburiy bolalar mehnati rasman taqiqlanganini va hozirda tojikistonlik bolalar sobiq sho'ro zamonlaridagi kabi paxta terimida qatnashmasliklarini takrorlashdan charchamaydilar. Paxta importi Tojikiston uchun alyuminiydan keyin valyuta asosiy manbayi sanaladi. Ma'lumotlarga ko'ra, paxta importi ortidan Tojikiston har yili taqriban 70 million dollar daromad ko'radi. Garchi 2009-yili Ta'lim vazirligi o'quvchilarning paxta yig'im terimiga jalb qilinmasligi borasida qaror qabul qilgan esa-da, joriy yilda So'g'd viloyatining bir qator tumanlari va mamlakat janubida bolalarning paxta yig'im terimida qatnashayotgani kuzatiladi. Ortda qolayotgan haftada Vosiy tumanida bolalarni paxta terishga majburlagan mahalliy hukumat rasmiylari jinoiy javobgarlikka tortilgani xabar qilingandi. Mustaqil tahlilchilar mintaqa boshqa respublikalardagi singari Tojikistonda ham majburiy bolalar mehnati rasman taqiqlangan bo'lsa-da, aslida bu mamlakatda ham turli yo'llar bilan bolalar mehnatidan foydalanilishini aytmoqdalar. Saodat jamoatchilik tashkilot rahbari Manzura Sultonova garchi sho'rolar davridagi singari maktablar eshigiga qulf solinib, bolalar ommaviy tarzda paxta dalalarga olib chiqilmasa-da, mahalliy hukumat mulozimlari bahor va kuz mavsumida o'quvchilarni ota-onalarga yordam bahonasida dalaga haydashayotganini ta'kidlaydi. Rasmiy ma'lumotlarga ko'ra, joriy yilda Tojikiston 400 ming tonna paxta yetishtiradi va u asosan Hollandiya, Shvetsiya, Latviya, Avstriya, Eron, Rossiya va qo'shni O'zbekistonga eksport qilinadi. Gulnora Ravshan, Ozodlik radiosi, Dushanbe.